10 sutka qamoq va jarima. Stadionda janjallashgan bloger va san'atkorlar jazolandi. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videoroligimiz ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Avvalroq Toshkent shahridagi Jar stadionida o'tayotgan Like Cup turnirida san'atkorlar va blogerlar o'rtasida ommaviy janjal kelib chiqqani haqida xabar berilganda, mazkur ish jinoyat ishlar bo'yicha Shayxontohur tuman sudining Sayyod sud majlisida ko'rib chiqilib, tegishli sud qarori chiqarildi. To'polonni boshlagan blogerning aytishicha, u bu ishlarni har ikkala jamoa a'zolari bilan kelishgan holda amalga oshirgan, go'yoki ikki jamoa o'rtasidagi janjal sahnalashtirilgan. Maqsad esa obunachilarni ko'paytirish bo'lgan. Blogerning so'zlariga ko'ra, u o'z faoliyatini endi boshlagan va uning orqasidan yaxshigina obunachi yig'moqchi bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudining Sayyod sud majlisi bo'lib o'tgan hamda unda qoidabuzarlarga nisbatan sud qarori qabul qilingan, jumladan turnir tashkilotchisi bo'lgan aktyor Alisher Uzoqov, qiziqchi Abdurahmon Mavlonov, blogerlar Mirjalol Rahmonaliyev hamda Dilshodbek O'rozboyev ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi mayda bezorilik hamda 194-moddaning ichki ishlar organlari xodimining qonuniy talablarini bajarmaslik birinchi qismida nazarda tutilgan. Qonunbuzarlikni sodir etganlikda aybdor deb topilgan va ularning har biriga bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar 3.750.000 so'm miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Janjalni keltirib chiqargan Ozodbek O'rozboyev esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi hamda 194-moddaning birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybli deb topilgan va 10 sutka ma'muriy qamoq jazosiga hukm qilingan. Qolaversa, Kamoliddin Mamajonov ham ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi hamda 194-moddaning ikkinchi qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilgan va bazaviy hisoblash miqdorining 12 barobari 4.500.000 so'm miqdorida jarimaga tortilgan. Biz bilan qoling va kanalimizda yangiliklarni kuzatib boring.